Покрышка ni qati uch qavat, qati uch qavat, qati uch qavat. Mana bu narsa uch qavatli bo'ladi mana. Birinchi qavati, ikkinchi qavati антипрокольный, ya'ni защита si, uchinchi qavati капроны. Diskani ikki qavat desa, qanaqa qilib ikki qavat? Mana bu ikki qavat bo'ladi mana. Девор i. Mana birinchi qavati, pastda ikkinchi qavati. Velosipedimiz Hercules premium velosiped. Zo'rini so'ragan akalar uchun матовый, alyumin rama, oldi amortizatorli, lokautli, qulflab qo'ysa ishlamaydi. Tormozlari Magura sistemasi, гидравлический, diskalari ikki qavatli, спица lari нержавейка, generatorli, farlari GT, generatorli, ksenon. Orqasi ham yonadi, stoplari. Включатель da. Xo'p, скорость i 9 taga 3 ta 27 xil yuradi. Orqa передача ga Shimano Deore Elex. Переключатель lari ham Deore. 9 taga 3 ta. Звонок ini qarang. Egarlar итальянский, egarning tagida amortizator bor. Yangi model, bagajlarini qarang aka. Yangi model. Va kimga qiziq bo'lsa aloqaga chiqinglar, chiroyli narxlarda, чётко narxlarda qilib beramiz. Чувство lar bir qadam oldinda.